Ey qiz, qarama, hayajon bosadi. Qahvani to'kvorasan hozir. Ehtiyot bo'l. Ey, essiz. Shuncha qahva bo'lib ketdi-ya. Ay qiz, bor Elifga ayt, o'zi olib kelsin. Kechirasiz. Ha, dovdir qizi. Obbo qaynatajon, ey. Xudo haqqi. Bundan boshqa xizmatkor topolmadingizmi? Ahmoq bo'lma, bu qiz o'sha qiz. Nima? Qaysi qiz? Yo'q. Shu qizmi ona? Ha, shu qiz. Yo'q. U juda aqlli qiz. E'tibor bermang. Sizni ko'rib biroz hayajonlandi-da. Dada, turing, ketdik, ketdik, turing. Men ishlarim bor. Afandim, xonim, sizlar bilan tanishganimizdan juda xursandmiz. Endi bizga ruxsat. Shoshma o'g'lim. Yo'q, dada, axir bularning to'rtta qizlari bor. Nega